Tahririyatimizga Denov tumanida olib borilayotgan sinoslar natijasida yuzaga kelgan muammolar yuzasidan fuqaro Pardayev Ilhom murojaat yo'llagandi. Unda aytilishicha, Denov shahridagi Mustaqillik ko'chasida joylashgan Ilhom Pardayev va oilasiga tegishli 2 qavatli yashash uyi va qo'shimcha inshootlari tuman hokimligining qarori asosida buzilishga tushgan. Ammo kompensatsiya masalasida Ilhom Pardayevning manfaatlari to'liq inobatga olinmayotgani ta'kidlangan. Masalani o'rganish maqsadida muxbirimiz murojaat muallifi bilan uchrashdi. Uyimizda hozirgi kundagi ahvoli juda ham bir avariyni ahvolda, holda. Yon atroflarni qozib tashlashgan, svetdan, gazdan, tarmoqdan uzib tashlashgan. Hozirgi kunda biz o'sha uyimizda yashab kelmayapmiz, chunki yashaydigan hech qanday sharoitimiz qolmagan qishki kunligi uchun. Bu masalada Denov tuman hokimiyatiga, Denov tuman prokuraturasiga murojaat qilgan. Endi shu ommaviy axborot vositalariga murojaat qilib chiqyapman. Shu masalada menga amaliy yordam berishlaringizni so'rayman. Ilhom Pardayevga tegishli uyni narxlash va fuqaroga kompensatsiya to'lash masalasida biz Denov tumani hokimligi mutasaddilari bilan uchrashdik. Hokimlik tomonidan ishchi guruh tuzilib, vaziyat yuzasidan quyidagi xulosaga kelindi. Ya'ni 157 million so'mga narxlangan uy va qo'shimcha binolar o'rniga Ilhom Pardayev oilasiga xuddi shu joyda quriladigan ko'p qavatli uydan bitta 2 xonali va 2ta 1 xonali uy ajratiladigan bo'ldi. Holat shunday bo'lgan. Pardayev Behzod degan yigitimizda uyi bor o'sha yerda. Bular 3ta aka-uka va bitta singlisi bilan birga yashaydi ular bitta xonadonda yashaydi. Bular uyini bular uyi haqiqatdan snosga tushgan. Bosh loyihaga ko'ra snosga tushgan, lekin o'sha uyini narxlatgan mumkin. Narxlatgandan keyin o'sha narxi to'lab berish bo'yicha biz masala bo'yicha gaplashganmiz. Endi o'sha joyda bino qurilish loyiha montaj degan bir tashkilot bor. Uning egasi Sakulov Anvar aka deydi. O'sha Anvar aka o'sha Behzodlarning uyini orqa tarafidan 5 qavatli, 1-chi qavati savdo maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari bo'lgan turar joy binolari qurilishi hamda yoshlar mehnat guzari binosi qurilishi loyihasi tasdiqlangan, tasdiqlangan loyihaga asosan qurilishni boshlagan. Endi ularda snos mablag'i qanday bo'ladi, kim to'lab beradi buni degan savol o'rtaga tashlangan. Buni snos puli mablag'ini o'sha tadbirkor to'liq o'zini bo'yniga olgan, to'lab berishdi. O'sha xususiy baholovchi tashkilot tomonidan baholangan summani to'lab beraman deganda fuqaro Pardayev Behzod tomonidan uni narxiga o'sha rozilik bildirmagan. Sababi meni uyim shahar markazida, shahar markazining markaziy ko'chasida joylashgan. Meni uyim baholangan narxdan ham qimmat turadi, bozor narxidan ham qimmat turadi, bu narxdan noroziman degan gaplarni gapirgan. O'shandan keyin biz ikkita tomonni birgalikda gaplashtirganmiz. Gaplashtirgan paytimizda tadbirkor aytganki, o'sha Behzodning uyi, Behzod va aka-ukalari singlisi bilan birgalikda yashab kelayotgan uyi narxlangan. O'sha narxni tadbirkor aytyapti, o'shani men to'lab beraman deyapti, xohlasa deyapti, o'sha summani to'lab beraman, to'liq to'lab beraman deyapti. Kim buzib oladi o'zlari deyapti. Lekin ular ko'nmayapti. Endi shunday taklif kiritdikki, tadbirkor endi dom qurayotgan tadbirkor aytyaptiki, mayli, agar unga ko'nmaydigan bo'lsa, men 2ta 2 xonali to'liq remontdan chiqqan gaz plitalari, aristonlarigacha o'rnatilgan hamma sharoitini, faqat kirib yashaydigan sharoit to'liq sharoitni qilib berib, hammasi sharoitini qilib berib, o'sha yerga notarial tartibda o'shani bo'ynimga olaman degan taklifni kiritgan. Lekin bunga ham ko'nmadi o'sha Behzoddan oila a'zolari ham ko'nmadi. Undan keyin yana shunday taklif bo'ldiki, mayli dediki, men dedi 3ta dedi bir xonali uy beraman dedi. 3ta bir xonali uy beraman dedi. O'sha 3ta uy bir xonali uyda ham hammasi to'liq remont qilingan, hamma sharoitiga ega bo'lgan, faqat kirib yashaydigan sharoitdagi uyni qilib beraman deb bo'yniga oldi. O'sha joyning o'zidan quriladigan domdan. Endi bular bo'lsa o'sha taklifga ham ko'nmadi. Lekin Anvar aytayapti, buni uyini, bularning uyini agar sotadigan bo'lsa, mayli 200 million deb olaylik. 200 million deydigan bo'lsa, meni berayotgan har bitta uyim 250-300 million atrofida bo'ladi, deyapti. Men bularga deyapti, 500-600 million so'mlik uyni beraman, deyapti.
Şunaqa masalalar bo'lgan, endi mana kecha ham biz hokimiyatda ikkita tarafni ham chaqirdik, ikkalasini ham gaplashdik, biz tadbirkorga tushuntirdik. Endi oilaviy sharoitini ham o'rganganmiz. Haqiqatan ham endi oilaviy sharoit yordam berishimiz kerak o'sha pardai bezotga ham. O'shaning uchun har tomonni o'ylab biz odillarga bir adolatli bo'lishi uchun biz o'sha tadbirkor bilan kelishib, mana shu narsani birgalikda maslahatlashib, iltimos qildik kerak bo'lsa tadbirkorga, mana shu narsani siz qilib bersangiz, biz fuqaroni oldida ham bir adolatli bir yechim bo'lgan bo'ladi deb mana shu narsani aytganmiz. Lekin mana shu taklifdan keyin kecha bular o'zlari yana o'sha 3 ta uyni yoki 2 ta 2 xonali uyni olishga rozi bo'ldi. O'zlari oilaviy yana bir maslahatlashib olishib gaplashamiz deb nima qilishdi. Endi bugun ertaga xudo xolasa buning yechim bo'ladi. Ushbu manzilda yaqin vaqt orasida bino qurilishi montaj loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ko'p qavatli uy qurilishi boshlanadi. Shu 38 ta xo'jaligi deb yoqdi, hammasi bo'lib o'shanda 34 tasi snosni pullarini to'lab hammasini chiqarganmiz rozichilik bilan. Shu 4 ta xo'jalik qolgan bizda hozirgi kunda. Bular bilan ham mana oxirgi 2 kun ichida kelishuvga bordik. Kelishuv bitimiga ko'ra bizlar korxonamiz quraydigan shu hududning ichida quraydigan yashash turar joy binosidan 2 xonalik bitta kvartira, 2 ta 1 xonalik kvartira beriladigan bo'ldi. Uni hamma shart-sharoitlari yashash darajasiga olib keltirib beriladi. Hozirgi bularni ikkilanadigan nimasi, bizlar birinchidan bularni uyiga teginganimiz ham yo'q, hali buzganimiz ham yo'q, chunki qonun, qoidalar bor, prezidentimiz aytganlar, rozi qilasan, keyin buzasan. Bizlar shuning uchun teginganimiz ham yo'q uyiga, hozirgi kunda mana kelishuvga keldik. Qachonki shu bitim tuzilsa, bular endi bular bilan o'rtamizda bitim tuziladi. Bizga murojaat muallifi uning talabi qanoatlantirilgani va roziligi ma'lum qildi. Denov tumani hokimligi tomonidan fuqaro Ilhom Pardayev oilasi qurilajak uylarga ko'chib o'tgunga qadar masala nazoratda bo'lishini bildirildi. Bizga tadbirkor tomonidan bitta 2 xonalik, 2 ta 1 xonalik xona kvartira bilan ta'minlab beraman degan mazmundagi fikrini aytdi. Men u fikrga o'zimni fikrimni bildirib, hozirgi kunda bizni yashab turgan uyimiz tadbirkorga hech qanaqa zarar keltirmayotganligi va uni ishiga hech qanaqa xalaqit bermayotganligi sababli u ishini davom ettirishini aytdi. I o'sha qilinayotgan ishini yetkazib, o'sha qurilishni bitqizgandan keyin menga o'sha yerdan bitta 2 xonalik, 2 ta 1 xonalik hamma zamon talabiga mos keladigan uy bilan ta'minlab beraman, xohlagan etajingdan beraman degan aytgan gapini men ma'qul ko'rdim. Diyor 24 muxbirlariga, Denov tuman hokimligi qurilish ishlari mo'uniga hammasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hozirda shu murojaatim ijobiy xudo xolasa hal bo'lyapti.